Onam meni oliy ma'lumotli, ziyoli odam bo'lishimni orzu qilardilar. Buvim esa shu bolam ministr bo'ladi. Lekin bu gapga hech kim ishonmasdi, chunki aksariyat odamlarimiz ishchi yoki oddiy dehqon oilasini bolasida bunday imkoniyat yo'q deb hisoblaydi. Men esa hech qachon, hech qanday vaziyatda, hatto institutdan haydalganimda ham taslim bo'lmaganman. O'shanda oyim, bolam, siqilma, rabochiyni bolasi rabochiy bo'larkan deganlarning ichini silkib. Televideniyadan haydashganida arzimagan lavhanida biznesim kasod bo'lib, aqlga sig'maydigan darajada zarar ko'rganimda ham, obro'yim, sha'nimni yer bilan yakson qilishmoqchi bo'lganda ham yengilmagan. Hech qachon taslim bo'lmaslikka va hech kimga, ilm yo'lidagi shahtingizni so'ndirmoqchi bo'lgan hech kimga quloq solmaslikka chaqiraman. Alloh hammamizga omadimizni bersin.